Xorazm viloyati Xonqa tumanida bir tonnasi 500 ming so'mdan, oltiqchisi 250 ming so'mdan biogumus chuvalchanga sotiladi. Telefonlar 97 kodi bilan 459 69 33 93 kodi bilan 589 69 33. Xorazm viloyati Urganch tumani Oqoltin qishlog'ida joylashgan chorvachilik fermasiga mol qo'y boqish uchun ishchilarni ishga taklif qilamiz. Uzoqdan kelganlar istiqovqat va yotoqxona bilan ta'minlanadi. Telefonlar 93 kodi bilan 922 1021, 97 kodi bilan 516 83 97. Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumani Ulug'bog' qishlog'ida joylashgan hovli joy sotiladi. Mo'ljal Delfin kafesi yonida. Telefonlar 93 kod bilan 611 0924, 33 kod bilan 614 81 17. Qoraqalpog'iston Respublikasi Ellikqal'a tumani Navoiy ovul fuqarolar yig'inida joylashgan 1000 kvadrat metr ish faoliyatidagi issiqxona sotiladi yoki ijaraga beriladi. Telefonlar 97 kod bilan 353 67 68, 97 kod bilan 358 63 66. Hurmatli elektr energiyasi iste'molchilari, Qoraqalpog'iston Respublikasi hududiy elektr tarmoqlari aksiyadorlik jamiyati korxonasi sizga shuni ma'lum qiladiki, internet tarmoqlarini texnik sabablarga ko'ra ishlamayotganligi tufayli foydalanilgan elektr energiyasidan vujudga kelgan qarzdorliklar ayni paytda avtomatik ravishda tarmoqdan ajratilmay turganligi va ushbu vujudga kelgan qarzdorliklarni klik yoki bank shoxobchalari orqali to'lab borishingizni eslatib o'tamiz. Ushbu harakatlar orqali internet tarmog'i ishlashi bilan qarzdorligi bor iste'molchilarning elektr tarmoqlari avtomatik tarzda o'chirilishini oldini olgan bo'lasiz. Xorazm viloyati Urganch tumanida joylashgan parrandachilik fermasiga oylik maoshi kelishilgan holda tovuq boqish uchun oilaviy ishchilarni ishga taklif qilamiz. Uzoqdan kelganlar yotoqxona bilan ta'minlandi. Telefon 91 kodi bilan 570 05 33. 95Y897JA davlat raqam belgisi yo'qolgan topganlar mukofotlanadi. Telefonlar 99 kod bilan 969 48 41 88 kod bilan 655 67 64. Xorazm viloyati Urganch shahrida 850 kvadrat metr noturar bino 2 omborxonasi bilan kelishilgan narxda zudlik bilan sotiladi. Mo'ljal Taxtabozor ro'parasi. Telefonlar 91 kod bilan 797 66 69, 97 kod bilan 605 90 95. Xorazm viloyati Shovot tumani Qirg'oqbo'yi mahallasida joylashgan 200 kvadrat metr barcha qulayliklarga ega hovli joy zudlik bilan kelishilgan narxda sotiladi yoki 10-20 yilga kredit asosida beriladi. Telefonlar 99 kod bilan 979 74 74, 99 kod bilan 979 00 90.